Alaykum, hurmatli do'stlar. Mana bitta dazmol stolimizni Ramazonda aksiyaga tushgan hamda bitta крашеный МДФ прихожка mizni Toshkentga доставка qilib beryapmiz. Bittasi Yunusobodga, bittasi shaharga ekan, Toshkent shaharida. Qayergadir ekan, лока tashadi. Xullas, bu 550 ming so'mga qo'yuvdik. Доставка si bilan 550 ming so'm qilib beryapmiz. Xo'p, 1 million 600 ming so'mga qo'yuvdik. 1 million 600 ming so'm mebel и 300 ming so'm доставка qilib beryapmiz. Xudo xohlasa, murojaat qilaverasizlar. Qolgan tayyor ishlarimiz ham bor. Ko'rishlaring mumkin. Прихожка larimiz крашеный МДФ li. Bundan tashqari bu tarafda mana прихожка larimiz, обувница larimiz. Xo'p, buni ham aksiyaga qo'yganmiz. Bitta dazmol stolimiz bittasi qoldi. Bu tarafda kichkina прихожка larimiz bor. Xo'p, do'stlar, murojaat qilinglar. Xudo xohlasa, Ramazonda qo'ldan kelgancha yengillik qilishga harakat beramiz. Sog' bo'linglar.